Jahon avtomobil sanoati og'ir kunlarni boshdan kechirmoqda. Koronavirus pandemiyasi sabab eng yirik avtomobil korporatsiyalari ishlab chiqarish hajmini qisqartirishga, narxlarni esa ko'tarishga majbur bo'lmoqda. Shuningdek, jahon bozoridagi avtomobilga bo'lgan talab taklifdan oshib ketdi. Ko'plab mamlakatlarda avtomobillar uchun ulkan navbatlar vujudga keldi. Mazkur sanoatning rivojlanishi boshqa davlatlardan avtomobil qismlarini yetkazib berishga bog'liq. Asosan ularning ishlab chiqaruvchilari Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarida joylashgan. O'zbekistonning geografik joylashuvi esa logistika nuqtai nazaridan nihoyatda noqulay hisoblanadi. Shu sababdan mamlakatimizdagi avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalar bu soha uchun katta xarajat qilishmoqda. O'zbekistonga yetkazib berishning eng tezkor yo'li dengiz orqalidir. Bunda Rossiyaning uzoq sharqidagi portlardan, so'ngra Trans-Sibir temir yo'li bo'ylab Qozog'istondan o'tib, mahsulotni olib kelish mumkin. Bundan tashqari, COVID-19 pandemiyasi vaziyatni yanada og'irlashtirmoqda. Karantin boshlanishi bilan mamlakatlar o'rtasidagi chegaralar yopildi. O'zavtosanoat ushbu muammolarga yechim izlashga majbur bo'ldi. Yuklarning bir qismi Uzbekistan Airways kargo samolyotlari orqali yetkazila boshlandi. Havo transporti eng qimmat transport turi bo'lib, barcha tovarlarni ushbu yo'nalishda yetkazib berish tavsiya etilmaydi. Shu sababli mazkur qaror logistika muammolarini qisman hal qilish imkonini berdi. Ammo logistika narxini yanada oshishiga olib keldi. Xalqaro transport xarajatlarining oshishi butun dunyo iqtisodiyotining barcha tarmoqlariga ta'sir ko'rsatdi. Misol uchun, UzAuto Motors va boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilarining metal xomashyo narxlari 1.6 barobarga, yarim o'tkazgichlari esa 10 baravarga qimmatlashdi. Bu butun dunyo bo'ylab inflyatsiyaga sabab bo'lmoqda. Biroq hozircha bu mahalliy avtomobillar narxiga ta'sir qilmadi. Rossiyada esa avtomobillar narxi yil boshidan buyon o'rtacha 3% ga oshdi. Taqqoslaydigan bo'lsak, Chevrolet Cobalt'ning O'zbekistonda 2020 yil mart oyida narxi $12,150, 2021 yilning dekabr oyida esa valyuta kursining o'sishi bilan uning qiymati $10,700 tushganini ko'rishimiz mumkin. Ammo bunday narx O'zbekistonda qancha vaqt davom etishi hozircha noma'lum. Biz UzAuto sanoat kompaniyasi vakillari bilan ham bog'lanib, inqiroz mahalliy avtomobil ishlab chiqaruvchisiga qanday ta'sir qilganini aniqladik. Кризис очень сильно затронул компанию UzAvtoSanoat. Inqiroz UzAvtoSanoatga ham qattiq ta'sir qildi. Yetkazib berish muddatlari 3, logistika xizmatlari narxi 3.5 barobar oshdi. Bu omillar avtomobil ishlab chiqarish hajmiga salbiy ta'sir ko'rsatishining eng muhim sabablaridan biri bo'lib, ko'plab ishlab chiqaruvchilar bu muammoga duch kelishmoqda. Agar 2019 yilda avtomobil bitlovchi qismlarini konteyner yetkazib berishni kutish muddati 30-40 kun oralig'ida o'zgargan bo'lsa, bugungi kunda Janubiy Koreya, Xitoy va Rossiyadagi dengiz portlarining tirbandligi 6 oyga yetkazdi. Inqiroz faqatgina transport logistika sohasida bo'layotgani yo'q. Keyingi lavhalarimizda biz bozordagi yarim o'tkazgichlarning yetishmasligi haqida ham gaplashamiz. Ungacha esa bizni kuzatib boring.